Voy, ahvol og'ir ekan. Voy, ahvol avariya bo'pti-de. Hay, kim? O'lib qoladi-yu. Hay, kim? Qo'shnimiz O'g'loy xola. Ha, gapni oxirida emas, boshidan boshlang, kelin. O'lmoqdan o'la o'lsin. Oyijon, sizvonman. Nimani? O'choqda qildim. Nima ovqat? Issiqda yuvoling. Hay, nima ovqat? Osh qiluvdim. Ha, gapni oxiridan boshlamay o'la. Uf, xudo qiladi bu mani. Oyijon, egizak ekan. Kimda? Mayga berdi. Kimda? O'g'il ekan. Ha, ko'tinchilik ko'r, kim tug'akan? Manda, oyijon, suyunchi bermaysizmi? Mana sizga suyunch. Tamom qildingiz mani. Da. Alo, adasi, peshinga chiqazamizmi, shomgami? Kimni? Birdan yuraklar ushlab qoldi-da. Kimni? Biram, biram chiroyli o'lib yotibdilar. Bu dog'da kim o'lib yotibdi? Ha, ozgina qoning kelsin. Ha, et bu gapni oxiridan boshlamasdan o'g'limga. Onangiz o'lib qoldi. Kelib ko'mib keting demaysanmi? Deb o'lgan odamni ham tiriltirib yuborasan. Qoch. O'lib ham qutula olmadim bundan.